Boka ammamla bo'ldi ya. Aylo yaxshi bo'yimi? Aylo yaxshi bo'yimi? O'zim ham ko'rmayman qachondan. Kraskasini ehtiyot qilinglar. Ya? Kraska beredi. Qancha mehr berganmiz? A, gruntab qo'yingiz-ku. Ata bilibdi o'zini aytishdilar. Va esalomon tezroq qilib olay deb. Ya, sen avvalashgan. Mana o'shamaydi voy sizlarniki. Pul berishdi buni. Ha, taqlomaysan. Qo'lga tichman. Ha, rahmat. Tichman. Bo'luqdi. Ha. Kefos. Etkeni kima? Bo'luqqa bor, alhamdulillah. Bo'luq bor. Ha, bo'luq bor. Tengan hisobimiz. Men eshigimda bu. Ustamiz o'g'illari. Sen ishlamasin. Ha. Nima qilsan edi? Kranchilar bor o'zi. Kranchilar bor. Dono ozamda. Ish bog'atli qodir bindi, yashin. Thank you.
Crunch'ı mı dediniz be? Ha? Vay vay vay. Gide mut edin. Ya hormon asta bıçtın. İşte acayip bu pika. Gumbaz dene. Travertin ha bu hemen soka. Ormanı indi. Evet, sen ormanı ha. Bütün Özbekistan kore dizi. Yedi o kadar mikro artışken var, yere Hey.